Assalomu alaykum, qadrdonlar. Xayrli kun barchaga. Mana shu joydamiz ana. Kimdir bildimi? Karachoydamiz, syomkadamiz, xudo xolasa. Hop, o'sha dunyoga ilk qadam degan joydamiz. Bu joydan yaxshi-yaxshi insonlar ham tug'iladi. Bu joyda. Hop. Imomlar ham tug'iladi, zo'r-zo'r yaxshi insonlar ham, otangga rahmat, onangga rahmat degan insonlar ham tug'iladi. Alkash ham tug'iladi, piyanista ham tug'iladi deydi-yu. Iflos ham tug'iladi. Короче, hammani bolasi yaxshi bo'lsin, zo'r bo'lsin. Ota-onasini hojilarga olib borib yuradigan insonlar bo'lsin, yaxshi insonlar bo'lsin. Shunaqa jama shudamiz. Tug'ruqxonaga keldik, chaqaloq olib chiqqani. Shu yerdamiz, xudo xolasa, mana bugun. Xo'p, 9-iyun. Gap yo'q. Jonlaring sog' bo'lsin. Anaqa telefon nomerini qo'ydirib oldim deydi-yu. Ha.